Menden ko'p so'rashadi. Shu xodimlarni jarima qilish kerakmi, jarima qilish kerak emasmi? Endi bunga har xil fikrlar bor-da. Kimdir aytadi, "Yo'q" dedi, "jarima qilish mumkin emas" dedi. Agar jarima qiladigan bo'lsang dedi, o'zingga nisbatan xiliga negativ olasan ular tarafdan dedi. Kimdir aytadi, "Yo'q" dedi, "jarima qilish kerak, agar jarima qilmasang" dedi, "bular boshingga chiqib ketadi" dedi. Shu qaysi biri to'g'ri? Mani fikrim jarima qilish kerak. Lekin siz jarimangizning miqdori juda kichkina bo'lish kerak. Bizda eng katta jarima 10 ming so'm. Bo'lmasa ham qolgan jarima 1000 so'm, 2000 so'm, 5000 so'm, 10 mingdan oshirib bo'lmaydi. Nimaga? Chunki jarimaning maqsadi kimdirni urib burnini qonatib, buni dabdasini chiqarib tashlash emas. Jarimaning maqsadi haligi shu qilingan xatoni, o'sha qilingan zboy deymiz biz. Shuni fiksirovat qilish, ya'ni shuni aniqlash. Faqat shu uchun jarima kerak bizga. Endi jarimani bizda kim qiladi? Jarimani alohida kontrolyor degan alohida odamlarimiz bor. Ular oylik olmaydi. Ular shu faqat jarimalarga yashaydi. O'sha jarimani butun hamma summasini o'ziga oladi. Lekin bilan kelishib bo'lmaydi. Anaqa, chunki undan ko'p pul bermaydi hech kim, undan kamini o'zi rozi bo'lmaydi. Bilan kelishish imkoniyati yo'q. Endi bu shunaqa bo'lish kerakki, o'sha olinadigan jarima shunga mana shu yetadigan pul chiqish kerak xolos. Undan ko'p qilish kerak yo'q. Lekin bizga shu har bitta qilingan jarima, hali bizning tablitsamiz bor, o'sha yerga kelib tushaveradi. Lekin biz ko'rib turishimiz mumkin, qanaqa xatolar ko'p bo'yapti. Va keyin o'sha xatolarni to'g'rilash, shu xatolarni qanaqa qilib nimadir qilishimiz kerakki, qaytadan shu bu qaytarilmasin, boshqa bo'lmasin shu narsa. Asosiy e'tibor shunga qaratilgan bo'lishi kerak. Bitta narsani bilinglarki, agar katta jarima qiladigan bo'lsangiz, bu jarimani o'zingiz to'laysiz. Nimaga? Masalan, men hozir 10 ming so'mlik jarima qiladigan bo'lsam, bu o'ylaydi, "Ha, dedi, men dedi, men bitta riskim bor, mendan 10 ming olishligi mumkin", dedi. Ha. Endi shu riskni strahovat qilish uchun, kafolat qilish uchun bu sizdan ko'proq oylik so'raydi. Ko'proq pul to'lashingizga majbursiz. Bu kichkina pulga ishlashga tayyor emas. "Yo'q", dedi, "menga mana shu pul to'laysan", dedi. Demak, sizga o'sha bundan qiladigan 10 ming so'm jarima emas, sizga 100 ming so'm bo'lib tushadi. Shuni e'tiborga olinglar. Chunki jarima har doim sizlarning o'zingizdan ketadi. Mana tasavvur qilinglar shunaqa misol. Agar men aytsam, mana shu ko'chadan 5 ta qora Mercedes, mana shu ketma-ket mashinasidan o'tadigan, yo'q, qora ham emas. 5 ta qizil Mercedes, mana shunaqa ketma-ket o'tadigan bo'lsa, men seni 1 million so'mga shtraf qilaman desam. Agar shular o'tmasa, yo'q, men seni shtraf qilmayman, shu ishlab yuraverasan. Nimadir deysiz. Endi buni haligi shansi ehtimoli juda kichkina. O'zi Toshkentda qizil Mercedeslar bormi, yo'qmi? Agar bo'lsa ham 5 ta chiqadimi, chiqmaydimi? Lekin qattadir shu yezi bir qismida qoladiki, e'tiboringizda. Shunaqa to'satdan bo'lib qolsa-chi? Nima bo'ladi? Endi men aytsamki, men sizga masalan 1 million so'm, 5 million so'm oylik to'layman. Lekin agar shunaqa bitta bo'lib qolsa, men sizdan 10 million olaman. Hech qachon 5 millionga ishlashga rozi bo'lmaysiz. Bo'lmasam haligini ehtimoli 0.00001%. Da, uni haligi teoriya vероятностиga olib qo'yadigan bo'lsa, bu hech narsa emas-da. Odam har doim riskni baland hisoblab o'rganib qolgan. Demak, agar bilsa-ki, siz mana shu narsaga shtraf qilishingiz mumkinligini bilsa, shu narsa bo'lib qolish ehtimoli bor. Shunga o'zini strahovat qilib turib, sizdan ko'proq pul so'raydi. Demak, undan kam pulga ishlashga tayyor emas. Bilasizmi? Agar umuman shtraf qilmayman desangiz, masalan 3 millionga ishlashga tayyor. Agar sen shtraf qilaman, shu shtrafing mana mamuncha bo'ladi, 10 ming so'm bo'ladi desa, 5 milliondan kamiga ishlamaydi. Bilasizmi? Chunki bilingki, shu shtrafni baribir natijada o'zingiz to'laysiz. Shunga shtraf summasi kichkina bo'lishi kerak. Shunchalik bo'lishi kerakki, haligi sal ta'sir qiladigan bo'lsa bo'ldi. Ozgina ta'sir qilib, ana bo'ladi burnigimda chirtgandek bo'lib, bunaqa qilmang. Ana shunaqa darajada bo'lishi kerak. Agar shuni yetarli darajada, faqat shuni shtraf miqdori shuni aniqlash uchun yetarli darajada bo'lishi yetar bo'ladi. Endi shtraf ham ikki xili bor. O'zi xohlamasdan qilgan, to'satdan bo'lib qolishi mumkin bo'lgan narsa bor.
yoki o'zi bilib turib, ataylabdan qilgani. Agar tasodifan bo'ladigan narsa bo'ladigan bo'lsa, uni miqdori juda kichkina bo'lishi kerak. Lekin agar ataylabdan qilinadigan narsa bo'lsa, ana uni miqdori katta bo'lishi kerak. Bizda masalan qanaqa qilinadi? Birinchi taraf kichkina, juda kichkina. İkincisi kattaroq. Üçüncüsü undan ham katta. Endi agar bitta xatoni bitta odam 3 marta qiladigan bo'lsa, o'sha 3-chi martasida unga juda katta savol bo'ladiki, o'zi nima qilsamiz deb o'tiradi. Unga mana birinchi marta shtraf qildik, tushunmading. İkinci marta shtraf qildik shu narsaga, tushunmading. 3-chi marta mana shu narsa uchun katta shtraf qildik, baram tushunmayapsan. Sen o'zi shu yerda ishlashing o'zi kerakmi sani, yo'qmi? Lekin birinchi marta jarimada savol tug'iladiki, nimaga? Nimaga shu xatolikka yo'l qo'yildi? Nima bo'lishi mumkin sababi? Yo, qila olmayman yoki qilgim kelmayapti. Agar qila olmayman bo'ladigan bo'lsa, nimagu? Demak, buni sababini bilish kerak, buni o'rgatish kerak yoki balki nimadir borki unga to'sqinlik qilyapti oldida. Shu narsani qila olmaydi. Ana shu qila olmayman degan savolni yopishimiz kerak. Bo'ldi, biz shunda iymonimiz komil bo'lish kerakki, shu odam shu narsani qila oladi, shunga imkoniyati bor, hamma narsa qila oladi. Shunga imkoniyati bor. Ana undan keyin keyingi straf agar bo'ladigan bo'lsa, demak, o'zi qila oladi, lekin nimagadir qilmayapti, shuni ehtiyoji yo'q shunga. Ana keyin uni surishtirishimiz kerak. Ana nimaga shuni xohlamayapsan? Nima sababi bor? Ana uni keyin biz tuzatishimiz kerak. Tuzatildimi? Endi bizi shunga iymonimiz komil bo'ldiki, uni imkoniyati bor. Tak, biz tuzatdik, endi uni xohlaydi. Lekin 3-chi marta yana shu narsa bo'lib chiqib qoyadi. Demak, nimadir bu yerda ichida shu odamga bir katta to'sqinlik qo'yadiki, shu narsani qilishga yoki qilmasligiga. Odatda shunaqa odamlar zaharlashamiz. Shunga yakun qiladigan bo'lsak, jarimani katta summaga qilib bo'lmaydi. Jarima juda kichkina miqdorda bo'lishi kerak, lekin jarima ali neobratimiy deydi. Ya'ni undan qochib qutilib bo'lmasligi kerak. Agar siz bir safar jarima qilib, ikkinchi safar jarima qilmaydigan bo'ladigan bo'lsangiz, unda butun sistemangiz ishlamaydi. Jarima har doim bo'lishi kerak, shart. To'g'ri, o'sha narsa qilindimi, orqasidan jarima kelib tushishi kerak. Tasavvur qilinglar, mana ikkita davlat yonma-yon. Yonma-yon joylashgan. Bitta davlatda aytishyapti, agar deyapti, sen o'g'irlaydigan bo'lsang, seni boshingni kesib tashlaymiz. Lekin qo'lga tushsang. O'sha bo'lsak, sen anaqa. Ikkinchi davlat aytibdi, agar o'g'irlasang, endi sani bitta barmog'ingni kesamiz. Lekin 100% mana shu naqadir nimadir qilindiki, qanaqadir bir bilmadim, sehrli bir naqala bilaman, nima qilindiki, shunda o'g'irladim, o'sha zohot chiq, barmog'i kesilib ketdi. Qarang, birinchi davlatda o'g'irli bo'lsa kerak, skorosiyo. Ikkinchi davlatda hech kim o'g'irlamaydi. Nimaga? Chunki haligi jarima, ya'ni o'sha nakazaniya, neobratimiy. Demak, bundan qochib qutilib bo'lmaydi. Shunga jarima qilishda buni miqdor emas, bundan qochib qutila olmasligi muhim. Shunaqa bo'lish kerakki, shu odam qildimi shu narsani, shuni o'zini jazosini olish kerak. Kichkina miqdorda bo'lsin jazosi, lekin bo'lish kerak shu narsa, albatta. Lekin bir marta shunga ko'zingizni yumadigan bo'lsangiz, butun sistemangiz buzilib ketadi. Yana biznes boshqaruv bo'yicha qanaqa savollaringiz bo'lsa, yozinglar. Men shu hammasiga javob berishga harakat qilaman. Bizani kanalimizga obuna bo'linglar, haligi pastdagi kolokolchikka bosinglar. Ko'rishguncha, xayr.